Gap holatlari bo'ladi. Bu yerda man tashlaganman ham, bir ikkitasi spor qilganda baribir e'tibor berishmagan. Bu narsaga e'tibor berish kerak, chunki bozor bekorga qizil, yashil rangda emas. Bekorga buqa bilan ayiq deyilmagan. Bekorga tepaga, pastga buy va sell deyilmaydi. Ya'ni narxni sotish va sotib olish deyilmaydi. Xo'p, qaranglar. Formula qanaqa bo'ladi? Любой joyda sizlar katta time framedan kichkina time framega o'tib kelganinglarda bozor impulsdan korreksiya holatiga o'tib kelaveradi. Kichkina time framedan katta time framega o'tsanglar, korreksiya holatlarida, ya'ni millionlab korreksiya holatida bitta impuls holatiga keladi. Общий katta time frameda ko'rsanglar, bitta sham holatida bo'ladi. Ya'ni bitta shamni maksimum, minimum holatida bozordagi hamma impulslar bo'ladi и korreksiya holatlari bo'ladi. O'sha narsa bozorda kalendar holatida и vaqt holatida yozib qo'yilgan bo'ladi. O'sha narsani man qisman tushuntirib ketaman. Bitta formula bilan tushuntirib ketaman. Lekin bu formula yanvarda chiqadigan, erta yanvarda chiqadigan strategiyani formulasi emas. Bu narsani aytib qo'yaman erta. Masalan, личка yozib, boshqa qilib so'rab yotmasliklaring uchun. Chunki formulasiga ko'pchilik qiziqyapti. U formulasi katta, strategiya formulasi juda ham katta bo'lgani uchun uni Excelga to'g'rilab, просто Excelda vaqt olmaslik uchun, tez-tez hisoblash uchun chiqarilgan narsa. Mana, ko'ryapsizlar, bugungi bozor, mana buni реальный vaqt bilan ishlab turibdi. Narx, hamma narsani ko'rsatyapti. Sana ham bor, hech nimani o'chirmaganman, официально turibdi. Xo'p, yana bitta narsani aytib qo'yay, gapni boshlashdan oldin. Любой formulani ishlatsalar ham ba'zi baribir aylanib bozorda dinamikaga borib taqalib qolaveradi. Hozir man bu formulani tushuntirganim bilan ertaga ko'pchilik ishlatishi mumkin, ishlata olmasligi ham mumkin. Но buni ishlatish holatda ishlamaslik sababi bilan ishlash sababi ham baribir strategiyaga borib taqalib qoladi. Lekin hozir faqat strategiya deyapti, ertaga ham kanallarda ham, boshqa joyda faqat strategiyasini gapiryapti deb ertaga gap ham qilganlar bor. Man bu narsani hozir efirda aytib qo'yaman, голосовой tashlamaganman. Strategiyani tiqishtiryapti deyapti, lekin bu narsa bo'yicha hali ishlaydiganlarni man O'zbekistonda ko'rmadim. Qaranglar, magnitni olaman. Mana oxirgi bugun o'rtalikdagi maksimum bilan minimum. Bu nima deydi? Xo'p, sana bilan ham ko'rsatib ketay o'rtalikni. Bugun kun qani? Bugun 3 bo'lsa, kun boshlanishi 12 bo'lsa, 5 da boshlanarmidi? Так. Mana. Mana bu bugun kun boshlanishi, mana, ko'ryapsizlar. Man aytdim, bugun narxda sell ishlanglar dedimda, magnit zona berdim sizlarga. Strategiya qanaqa ishlaydi? Strategiya oxirgi 3 kunlik bo'yicha ishlaydi. O'sha 3 kunlikni sizlar topishlaring kerak. Hozir 3 kunlikni belgilab ketaman man. 5 5 5 qancha? Mana. Mana bu juma kuni, dushanba kuni va seshanba kuni bo'lyapti. Time frame holatida ko'radigan bo'lsalar, time frame 1 soatlik time framegacha bu narsa ideal ishlaydi. 1 soatdan уже oshdimi, 50-50 holatga qarab kelaveradi buni ishlash holati. Chunki 1 soatlikdan 1 soatlik o'rta time frame hisoblanadi. Ya'ni yillikdan tortib kelsanglar ham, boshqa joydan tortib kelsanglar, любой joyda hisoblab chiqsanglar, 1 soatlikgacha zo'r ishlab beradi. O'shaning uchun ham 1 soatlik o'rta time frame deyiladi. Bunaqa kim bilan multi time frame balabattarlarni man o'zi tushunmayman. Shuning uchun man o'zim tilimda gapiryapman. Hozir sal oddiyroq qilib, soddalashtirib aytyapman. Xo'p, ko'ryapsizlar, 3 ta kun o'rtadagi ikkinchi kun davomi. Ikkinchi kunni o'rtasidagi bu M15 qolma, ya'ni bir kunlik holatiga to'g'rilasanglar, bozorda ideal korreksiya holati ko'rinadi. O'sha uchun hisobini olaman. Ichkari holatini ham hozir ko'rsatib ketaman. Qaranglar, 2651 580, 2633 550 narx bor. Ya'ni bu narx pastga korreksiya bergan. Narx ideal tepaga yurdi, pastga 50% korreksiya berdi. 45 gradus bilan korreksiya berdi. Bu narsa hozir gradusga hech qanaqa aloqasi yo'q. Jalol ko'rsatayotgan, jalol chiqarayotgan videodagi ganna gradusiga ham aloqasi yo'q. Просто oddiy ko'paytirib bo'l bilan ishlaydigan narsa. Xo'p. Endi qaranglar. O'sha holatdagi minimumni olaman, ya'ni trenddagi, impulsdagi. Korreksiya bo'lyapti. O'sha korreksiya keyingi impuls holatini topishim kerak man. Hop. Так. Ikkita narxni ko'paytirishim kerak. Ya'ni korreksiyani maksimumi va minimumini ko'paytirishim kerak man. 651 580. Так, ko'paytiramiz. 2633 550. 6 983 068 509 bo'lyapti. Xuddi o'sha narsani man bo'lish qilaman и mana bu minimumga bo'laman. 621 550 2663 7 chiqyapti. Endi qaranglar. 2663 mana где-то 7 talar. Narx lekin bu yergacha hali kelmadi. Mana bu yerdan qaytib ketyapti. Bu yerda qaytib ketish sababi yengillikka mana bu yerda jolts chiqqan mumkin. O'sha bu joltsgacha narx faqat tepadagi likvidni yechdi. Bu birinchi holat bo'lyapti. Bu yoqqa bormasligi uchun. O'shani hisobiga narx pastga qaytdi. Lekin narx mana bu yergacha keladi. Bugungi kun sellda yopilib berishi kerak. Ertangi kuni narx buy holati mana bu yergacha chiqib berishi kerak. Bozor ochilishiga baribir по-любому qaraymiz. Bozor ochilishi teskari bo'lishi mumkin. Chunki где-то 10 minut, 15 minut oldin yengil chiqdi. O'shani hisobiga ertangi bozor дальше sell qilib ketishi ham mumkin. Shuni hisobi ham bor. Xo'p. Так, formulani tushundinglar, a? Так, mana. Bu impuls topasizlar, impulsdagi korreksiyani olasizlar. Korreksiyadan keyingi holat bo'yicha siz ishlaysizlar. Masalan, esinglardan chiqarmanglar. Mana korreksiya holati bo'lyapti. Impuls holati bo'lyapti. Korreksiyani berdi. Keyingi holatda man topibman. Keyingi holat 2663 ga borishi kerak bo'lyapti. Xo'p. Bu narsa bir kunlikda yurish uchun bo'lyapti. Ya'ni 3 kunliknikini olasizlar. Bugungi kunlikni hisoblayotgan bo'lsak, orqa kunliknikini olasizlar. Общий sizlarda 3 kunlik vertikal zonalar bo'ldimi? Sizlar o'rtadagi zona bo'yicha analiz qilib turib, 3-kunda borish holatini topasizlar. Bu narsa 80% holatda ishlaydi. Men любой joyda ishlatib ko'rganman. Именно tillani o'zida ko'p ishlatganman. Tillada ham zo'r ishlab beradi. Valyutalarda uncha ishlatmayman. Valyutani psixologiyasini uncha tushunolmayman man. Hisobiga. Xo'p. Endi ichki holat bo'yicha ko'rsataman. Mana. 1 soatlikgacha zo'r ishlaydi dedim. M15 da ko'rsatyapman. M5 endi qaranglar. Bozor 2 kundan beri rangedan reversalga o'tdi. Hozir umumiy hisobda konsolidatsiyaga o'tish kerak. O'sha konsolidatsiya bitta pastga bugungi holat sell qilib berib, ertangi holatdan buy yurish kerak. O'shanda где-то 2 haftalikni o'rtasini oladigan bo'lsak, 1 hafta shakllanadi. Ya'ni 2 hafta bozor yurishi bo'yicha 5 kundan 10 kun bo'ladigan bo'lsa, 10 kun 7 kuni общий 1 hafta bo'ladi. Yahudiy sanasi bo'yicha. O'shani hisobiga bozor konsolidatsiyaga o'tishi kerak. O'tmaslikda ham iloji yo'q lekin. Hop, mana qaranglar. Mana bu yerda xuddi shunaqa narsa bo'lgan. Hop, mana bitta, ikkita, uchta. Hop, так, 2650 ko'paytiramiz. Mana buni nechiga endi? 2639 2, 2639 2 chiqyapti 6 993 086. Shu narsani bo'laman minimumga, impulsni minimumga 2634 060 34 060 2655 17 chiqyapti. Ko'rasizlarmi? 2655 mana nega topaman buni? To'g'rilab qo'yay 171 qilib. 171. Ko'rasizlarmi narx qanaqa holatda kelganini? Bu narsani ichidan yana topsanglar ham bo'ladi uni. Общий holatda o'chirib ketay. Hozir sizlarga holat bo'yicha ko'rsatdim. Hozir umumiy ishlamaslik holatini bitta joyini aytib ketaman. Самый главный joy bo'ladi o'sha narsa. O'shani eslab qolsanglar, formulani eslab qolish emas. Eslab qolish unchalik shart bo'lmaydi. Formulada faqatgina korreksiya maksimum minimum bir-biriga ko'paytirib, impulsni minimumga bo'lasizlar. Keyingi chiqayotgan impulsni maksimumga kelib chiqadi.